olarak evvel adamlar o çılgıdan ölgen evvel. Neçe milyon yıllar oldu o çılgıdan ölgen. Keyinçelik bunlar uruşlardan ölgen. İkinci etap. Üçüncü etap epidemiyalardan ölgen. Hazır bir günde no infeksiyon, sürünkeli kasalliklerden asosiy ölüm bulundu. Çünkü infeksiyon uje yutuldu ve aslında no infeksiyon kasallikler. Hazır bir günde her bir minutta bütün dünya boyunca 72 kişi öle yaptı. 72 kişi. Bir minutta. Bu bir yılda tahminen 38 milyon adam bir yılda öle yaptı. 38 milyon bu bir de Kanada tahminen bir de davlat. Bir de davlat degen geldi. Halinde bana şu ölümlerge sebep nima bo'lyapti? Qanaqa xavf omillar bor? Faktori riska. Faktori riska sердечно-сосудистых заболеваний. Masalan, mesela hipodinamiya zararı bor, kam harakatlikni yoki xolesterinni zararı bor, chekishni zararı bor bu. Qanday aniqlangan? Nimaga asos aniqlangan? Fremingemske isledovaniye o'tkazilgan dunyo bo'yicha Fremingem Amerikada Bostonga yaqin bu 48-yinchi yilda boshlangan bu tekshirish. Значит, hozirgacha o'sha tekshirish davom etyapti. Уже 70 yildan oshdi. O'sha 48 yilda boshlangan nima? Rezultatlar hozir ko'rinyapti-da. Masalan, o'sha 48-yinchi yil chekadigan odamlarni 10 yildan keyin nima qilgan? Masalan, chekuvchilar nima bo'ldi? Chekmaydiganlar nima bo'ldi? Xolesterinning balandi nima bo'ldi? Xolesterinning pasti nima bo'ldi? Va ana o'sha xavf omillarini har safar aniqlayaptilar. Endi hozirgacha shu aniqlangan nimalardan birinchisi asosiy nimalardan izbitishni bes. Ortiqcha tana vazni. Endi ortiqcha tana vaznini qanday aniqlaymiz? Buni nimasi oson? Tana vazni indeksi degan tushuncha bor. Indeks massi teli. Agar kalkulyatorlaringiz, telefonlaringiz bo'lsa, hozir praktiki har kim o'zini hisoblaydi. Demak, kilogram o'zingizning vazningizni, ana masalan, men 84 kilogram bo'lamiz metr nimaga? Metringizga. Masalan, 1.72 man. Bo'ling 1.72 2 marta. Yana bo'lamiz 1.72. Barobar bo'ldi 28.3. Har kim o'zingizni hisoblasin. 22, 28, 32, 26, 31, 28, 37, 26, ha şunlar. Hani şimdi norması kanday. Norması 18 yarımdan 24.9 geçer. Normal. 25'den 24.9 geçer. 300 geçer. Bu izbitişini biz. Yani izbitişini biz manda bor. Bu kişide bor, sizde bor, sizde bor. Sizde yok. Sizde yok. Sizde yok. Sizde bor, sizde yok. Sizde ne de statik ne de? 22. Sizde normal. Tak, hani indi. 30'dan 35 geçe ajireni первый степени. 35'den 40 geçe ajireni второй степени. 40'dan yukarı bu ajireni третий степени. Demek bana şunu özü bizge oca kayarda ekenliğinizi anıklayın. İkincisi abdominal ajireni degan tushuncha bor. Ajireni iki xil bo'ladi-da. Po tipu yabloka olmaga o'xshab qoladi, po tipu grusha. Yabloka bu demak, qorin kattalashadi, grusha nimasi? Son tas kattalashadi. Xavfliroqi po tipu yabloka. Po tipu yabloka chunki o'sha yog' nimalari ichki organlarda to'planadi. Bu jirovoy gipotoz, ochka atrofida yog', ichaklar atrofida charbi, ashu. Ana endi qanday aniqlaymiz? Oddiy santimetrovli lentani o'sha kindik soatida o'lchash kerak. Demak, ayollarda 80 dan yuqori bo'lsa, erkaklarda 94 dan yuqori bo'lsa, bu уже abdominalni ajrayin. Hozir o'lchasangizlar, demak 1 2 3 4 5 6 7 8 kishida уже chiqadi abdominalni ajrayin. Barmi shu yerdagi 8 kishida 94 dan yuqori. O'lchasangizlar. Bu ikinci nima? Şans da mı? Ölçen balan çıkardı. Ölçen balan çıkardı. Navat şans. 94 daha yukarı bölüyorsa geldiniz mi? Ajireyin. Abdominalin ajireyin uje. Uje numadır kılıç kere. Şey numası gibi karab numası mı? Numası mı? Yok. O standart mı? Evropoidler için. Şunaka numa kentere. Şuna katta da yanlış için çabuk okumuzaydı mı? Ya o değişken. Şunaka. Örtaçası usulü dünyanını pakazatın şu.
keyingi nimamiz gipodinamiya. Gipodinamiya ya'ni kam harakatlik. Endi hozirgi kunda normal harakat qilish bu nima degani? Bu bir kunda taxminan 10 ming qadam yurish kerak va bir haftada kamida 3 marta 40 minutdan 1 soatgacha qanaqadir trenirovka qilish kerak bu normal. Bundan pasti уже гиподинамия hisoblanadi. Ana endi shu yerni o'zida qanchalik darajada nagruzka berishimiz kerak. Nagruzka asosan puls pod kontrolim pulsa bo'lish kerak. Ya'ni maksimal puls avval hisoblanish kerak. Maksimal puls 220 dan ayraslar vozrasini. Bu sizlarning maksimal pulslaringiz. Masalan 220 minus aytaylik kimdadir 40. 180 maksimal. Masalan 40 yoshli odam uchun 180 maksimal. Ana endi stepen fizikiy nagruzka 5 ta nimaga bo'linadi? 5 ta bosqichga bo'linadi. Очень низкая нагрузка, а уже максимальный пульс 50-60% bo'lish kerak. То есть наш максимальный пульс 180 bo'lsa, 50-60% значит 90-dan 100-lar atrofigacha bu очень низкая нагрузка. То есть juda sekin yurish. 60'dan 70'gacha niska nagruzka. 60-70. 70'dan 80'gacha srednya nagruzka. 80'dan 90'gacha vysokaya nagruzka. 90'dan 100%'gacha maksimalna nagruzka. Mana shu endi vaqtlaringiz bo'lsa, har kim o'zini nimasini o'lchab, ertaga nima qilib chiqsin, o'sha pulsiga qaraydi. Qani tez yurayaptimi, tez yurmayaptimi, o'shanga qarab nima qilish kerak. Bu ikkinchi nima gipodinamiya. Keyingisi chekish. Demak, chekish bu juda ham xavfli. Mana bu chekish hozirgi kunda alkogolga nisbatan ham yuqoriroq, xavfliroq nimasi bor, ahamiyati bor, chunki chekish u yerda faqatgina nikotin emas, uni tarkibida 400 dan ba'zi joyda 700 dan yuqori dopolnительный narsalari bor. Amyak, smola, juda ham ko'p kimik nimalari bor. Ana o'shalar rak chaqiradi, xobul, fransiya obstruksionabolizm, bronx, shunaqa turli xil kasalliklarga sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni chekish, chekishni kamaytirdim degan gap bu befoyda gap. Chekishni yoki umuman tashlash kerak yoki chekaverish kerak. Shuning uchun nol, chekish nol bo'lishi kerak. Keyingi tushuncha, значит, dislipidemiya. Dislipidemiya degani xolesterin miqdorining buzilishlari. Endi xolesterin biroqlar yaxshi xolesterin degan tushuncha bor, yomon xolesterin degan tushuncha bor. U fraksiyalarda, fraksiyalari. Demak, lipoproteid degan tushuncha bor. Lipoproteid, lipo degani yog', proteid degani belok, belok. Yog' bilan belok. Ana endi asosan yog'lar organizmda 3 xil ko'rinishda bo'ladi. 3 xil ko'rinish, 3 xil ko'rinish. Demak, birinchisi fosfolipidi. Ana fosfolipidi, например, mana shuncha razmeri. Ikkinchisi mana shu nomda, termisida. Fosfolipidi, ikkinchisi xolesterin, uchinchisi trigliserid degan tushuncha bor. Ana 3 xil razmer yo'q. Fosfolipid, xolesterin, trigliserid. Mana shu uchalasini bir-biri bilan turli xil protsentda, soatnashenida bog'liqligi lipoproteid bo'ladi. Lipoproteid visokoy plotnosti qachonki mana bu qismi ko'proq bo'lsa, ya'ni yog' juda ham kichik o'tib ketaveradi. То есть хороший холестерин. Шулардан размери кичик и өтүп кетаверади. Атероген хисияти жок, атеросклероз чакырмайт. А качонки мана бу кысмы көп болсо, триглицериди көп болсо, бу липопротеиди низкой плотности болот. Яны размери катта, размери катта, аста-аста юрады. Оша девор, томор деворларга өтүп, өтүп калат. Энди базы бир цифраларды билишиңиз керек. Demak, normada xolesterin, общий xolesterin bo'lishi kerak 5 dan kam желательно, 5 millimol na litrdan kam. Keyin lipoproteidi высокой плотности bo'lishi kerak. Erkaklarda 1 dan yuqori, ayollarda 1-1 dan yuqori.
Ve üçüncüsü lipoproteidi niskay plotnosti 3'dan kan bölüşü gerek. Yani şu 1, 3, 5 legend sıfıra esnaf oluşu gerek. Demek ki 1 lipoproteidi visoki plotnosti 1'dan yukarı bölse şunca yakışı. Lipoproteidi niskay plotnosti 3'dan kan bölse şunca yakışı. Bir obşikalistin 5'dan kan bölse şunca yakışı. Anında kaysı avukat maksulotlar. Demek avukat maksulotlardan tuhumda cüdayan köp kalisterin. Şu üçün jiltok. Oşa jiltok kısımda ilacı varca kamrok istemol kılış gerek. Oşa yok ограничение животных жиров. Так, bu холестерин теорисы да. Кейінгі нымамыз гипертония. Гипертония, яғни қан басымының юқары бөліші. Қан басымы нормада, оның классификациясы бар. Оптимал қан басымы систола. Систола дегені бұл юқарғысы, диастола дегені бұл пастысы. Sistolik qon bosimi optimal 120 dan kam bo'lishi kerak. I diastola bu 80 dan past bo'lishi kerak, bu optimal. Shu agar sistola 140 dan baland bo'lsa yoki diastola 90 dan baland bo'lsa, demak, уже arterial gipertoniya bo'lib hisoblanadi. Endi arterial gipertoniya yana qanday tushunish kerak? Demak, gipertoniya bo'lishida asosiy 3-та механизм. 3-та механизм бар. Біріншісі ударный объем. Ударный объем. Яғни, юрак қысқарыятганда қанша қон системаға шығады, трубаға, катта трубаға қанша қон шығады. Мысалы, юрак қысқарды, бұл бізге систоланы береді. Системаны береді. Екінші түсінше периферическое сопротивление сосудов. Трубалар. Tomirlar qancha toraygan bo'lsa, shuncha bizga pastki davleniy baland, diastola baland. I uchinchisi объём циркулирующей крови, ya'ni sistemada o'sha suvning, suyuqlikning ko'pligi. Suyuqlik qancha ko'p bo'lsa, demak shuncha davleniy baland. Shuning uchun ana o'sha 3-ta mexanizmga ta'sir qilsak, biz любой давлениені tushiramiz. Masalan, ortiqcha suvni bo'lmasa tushiramiz, yurakni funksiyasini yaxshilasak tushiramiz i tomirlar sopratsivleniyasini ham kamaytirsak tushiramiz qon bosimi. Endi bundan tashqari ba'zi holatlarda davleniyani davolaysizlar, lekin effekt yo'q. Nima uchun effekt yo'q? Mana faraz qilinglar, ruchkani pastasida, ruchkani pastasida olar edik, masalan, nimasini uzar edik, puflar edik. Kraskasini pastga tushar edi. Ana o'sha pastaga biz suvni solsak, puflasak, suv ketaveradi. Tushaveradi. Bedavleniy tushaveradi. Lekin o'sha suvga biz yog' qo'shsak, asal qo'shsak, o'shani harakatlantirishga kuch bilan puflashga majbur bo'lamiz. Organizm majbur, chunki uni harakatlantirish kerak. Ya'ni nima demoqchiman? Agar qonda xolesterin ko'p bo'lsa, yog' ko'p bo'lsa, yoki qonda glyukoza miqdori baland bo'lsa, ya'ni qonda asal bo'lsa, organizmingiz majbur qon bosimini ko'tarishga. Uni dori bilan tushirish bu navbatda zarar qilamiz. Zarar qilamiz. Yaxshisi o'sha xolesterinni kamaytirishimiz kerak, yaxshisi o'sha saxrni kamaytirishimiz kerak. Endi bu ko'proq vrachevniy podxod menimcha. Mashuda, то есть shunchaki davleniy baland, davleniy tushiramiz emasida, mana bunaqa narsalarga e'tibor berish